To'ydan keyingi hayot yosh oila uchun albatta asal oyida bo'ladi. Lekin bitta tur paket kamida 900 dollardan bo'lsa ham, sizga o'rtacha 2000 dollarga tushadi. Lekin Serenada Bridal Home sizga ushbu tur paketlarni atigi 300 dollarga taklif qilsa, nima qilardingiz? Endilikda Serenada Bridal Home'da maxsus 60 ta kelin ko'ylak uchun 50% chegirma va bu chegirmalar ichida ikkita kelin ko'ylak Marry Me uchun alohida, Vusal oqshomingiz uchun alohida. Qizlar bazmi uchun esa 4 ta milliy ko'ylak ham albatta shu chegirmani ichida. So'ngra siz ismingizni yozib, maxsus qutimizga taylaysiz va random orqali sizni ismingiz chiqsa, albatta asal oyini chet elda o'tkazasiz. Agarda siz bizda omadimiz kelmasachi, bor yo'g'i bitta oila uchunmi desangiz, adashasiz. Chunki atiga 300 dollarga ikkita kelin ko'ylak, to'rtta milliyni o'zi ham boshqa joylarga qaraganda ancha arzonroq bo'ladi. Demak, siz ham hayotingizda bir marta bo'ladigan visol oqshomingizni qirolichalardek o'tkazish niyatingiz bo'lsa, Serenada Bridal Home'ga bugunoq tashrif buyuring.